Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz va sizlar o'sha kanal a'zolari. Mana bugun Xudo xolasa ishimizni davomini ettiramiz. Bu ishimizni jarayonlari loy suvoqdan iborat. Bazilkada loy suvoq qilinadi bu. Chetga qilib. Ichki yaxtakkina bo'ladi, xona poxsadan qilingan. Chuqur joylarni to'ldirib qo'yamiz va keyin atves tashlab to'g'irlab olamiz. Poxsamizda ahvoli mana. Juda egri ekan poxsa. Bir odam ketadi-chi. Tepa chiqib ketgan tepa. Bu joylarni ko'ring. Nasib bo'lsa suvoqdan ketib tekis bo'ladi, Xudo xolasa hammasi. Bu 4-chi xonamiz, nasib bo'lsa Xudo xolasa mana shu holatda chiqaramiz. Voh. Jitkada bo'lgan. Bu yoqda to'ldirib chiqdik. Devor juda egri ekan. Kimga qanaqa taklif savollar bo'lsa sizlar bemalol murojaat qiling. Javob qaytarishga harakat qilamiz. Bizni kuzatayotgan aka-ukalarimizga sog'lik, salomatlik tilayman. Oila bolalarga salomat, eson omonlikda yursin. Men topganiga Alloh barakalarini bersin. Musofir yurtda yurgan aka-ukalarimizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi xonalarimizni ko'rsatib o'tamiz hozir. Mana bu ayvonimiz ham bitgan. Qurban bo'ldi o'zi. Bu joylar. Ularni ichini ko'rsatib o'tamiz hozir. Oshxonamizning ichi ham bitgan. Oh, yaxtakkina xona. Ventilator ham kerak emas, bunga konditsioner ham kerak emas bu xonaga. Oqson ustidan bo'lgan suvoqqa yaxtakkina devor. Xonani ham yaxtakkina. Murchalarimiz chatga chiqqan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon raqam qo'yamiz. Bemalol murojaat qilib gaplashaverasiz. Hozir ham aytib ketaman. 95lik 455 0387 raqamiga murojaat qilasiz azizlar. Loy suvoq qildiradigan hamyurtlarimiz. Sog' salomat bo'ling.